Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Xabaringiz bor, joriy yilning 2-fevral kuni hurmatli prezidentimiz atrof muhitni chiqindilardan tozalash, ekologik muhitni yaxshilash, yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish masalasida videoselektor yig'ilishi o'tkazib, ushbu yig'ilishda bir qator topshiriqlarni berdilar. Ushbu yig'ilishda shu yilning 1-martidan boshlab Yashil yillik umum milliy tadbiri boshlanishi e'lon qilindi. Bu tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad atrof muhitning tozaligini saqlash, daraxt ko'chatlarini o'tkazish orqali tabiatimizni asrab-avaylashdir. Bu borada har bir hududning iqlimiga mos, kam suv talab qiladigan ko'chatlarni tanlab ekish qayd etilgan. Xabaringiz bor, 2021 yilda ham yashil makon umum milliy harakati e'lon qilingandi. Ushbu harakat doirasida bizni tumanimizda ham mahallalarda, yo'l bo'ylarida daraxt ko'chatlari o'tkazish ishlari olib borildi. Aksiya doirasida o'tgan yilning kuzida Ohangaron tumanida 428 ming dona ko'chat ekildi. Bunda tumandagi barcha korxona tashkilotlarimiz, mirishkor fermerlarimiz, ayniqsa mehnatsevar Ona tabiatimizga befarq bo'lmagan Ohangaron tumani xalqi ham tashabbus ko'rsatib, yashil makon umummilliy harakatda munosib ishtirok etdilar. Hurmatli Ohangaronliklar, ko'chat ekish ishlari shunchaki xo'jako'rsinga emas, balki ko'chatlarni ko'karib, o'sib ketishi, atrof muhitni tozaligiga xizmat qilishi hisobga olgan holda amalga oshirilishi maqsadga muvofiq. Hurmatli tumandoshlar, Tabiatni asrab-avaylash davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri darajasi ko'tarilgan bir vaqtda yurtboshimiz tomonlaridan ilgari surilgan yashil yillik umum milliy tadbirining e'lon qilinishi ayni muddao bo'ldi deb hisoblayman. Ushbu tadbirda tumanimizning barcha mahallalari, korxona va tashkilotlari keng jamoatchilik bilan bir qatorda tumanimiz xalqini ham faol ishtirok etishini chorlab qolaman. Hurmatli Ohangaronliklar, Har bir oila o'z hovlisida, hovlisi tashqarisida gulzorlar barpo etib, hovlisini ichida kamida 5tadan, tashqarisida 10tadan daraxt ko'chatlarini ekishlarini so'rab qolaman. Shuningdek, barcha korxona tashkilotlar ham o'z idoralari hovlisida va tashqarisida ko'chatlarni o'tkazib, gulzorlar tashkil qilishini so'rayman. Bundan tashqari, tumanimizdagi barcha fermer xo'jaliklari ham dalalarining chetlarida yo'l bo'ylariga turli manzarali va mevali daraxt ko'chatlar ekishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu bilan biz siz nafaqat uyingiz, mahallangiz obodligi hissa qo'shgan bo'lasiz, balki bu orqali atrof muhitning sof holda saqlanishiga, bizdan keyingi kelajak avlod uchun musaffo tabiat qolishiga zamin yaratgan bo'lasiz. Kelinglar, yashil yillik umum milliy tadbirida faol ishtirok etaylik, aziz hamyurtlar. Rahmat.